کبری توجه شو رئیسش تشکیلات و اعضایی که پنلگه باره دلائی که کنن بیره مسئله اوزاخ چه شنش و آینده ترکی خلقلر یا ترکی مملکتلر آینده سه که نمه پلانلره بار، نمه استراتیجیلره بار، نمه پلانلگه بله عملگه آشرشکه بله آلغه بارلر. بر اکی اوچ موضوع که قزق ایده که بر uzoq muddatli bir plan inkishoflari borki 2040 gacha bo'yicha unga yetishsalar va ayni holda turkiy xalqlarni texnologiya arsasiga AI arsasiga iqtisodiy masalalarga rushd bermoq mavzusi fokus shu o'ltirishlar. O'z nafsida bu yig'ilish birinchi marta ki turklar bir jam shakliga bir xalqaro tashkilotga yig'ilib ham ko'rkazma o'tkazadilar, ham konferanslar oladilar, ham planlarini va barnomalarini dunyo bo'yicha bayon qiladi. Ko'rgazma haqida aytib bersangiz, nimalar ko'rgazmaga qo'yildi? 2 haftalik ko'rkazma bor bu yerda. Aloyda baxshlarda O'zbekistondagi aloyda, Turkmanistondagi aloyda, Qirg'iziston, Qozog'iston, Ozarbayjon, Turkiya bilan baxshlari bor va o'zlarini madaniyatlari, farhanglari, kalcharlari, kiyimlari hammasini olib kelibdilar o'rga va shumuli ekmaklari, nonlari va g'izolari. Bu yerda turli xil ekmaklar bor edi, kiyimlar bor edi. Ularni namoyishga qo'yadilar, ma'rifat qilarlar, boshqa diplomatoyki nimadan chunki bu yerda maqara sozmoni bilan kuli dunyodan namoyandalar bor, diplomatlar bor, safirlar bor. Ular uchun turkiy xalqlarini, madaniyatini ma'rifat qilish uchun eng bir yaxshi asosiy plan va barnoma edi bu. Sizga qiziq tomoni nima edi? Mana birinchi marta bo'lgan ekan, siz ham bu yig'inda ishtirok etgansiz. U yerda men faqat bir kambudlik ko'rdim ki, biz Afg'oniston turklaridan bir g'urfa desam yo'q edi. که بزلر اوز مدنیتمزنه، تاریخمزنه، کیملرمزنه نمایشگاه قویسه ایدی براز کمچیلی ایده. اما چون برینچه مرتده کلاس دوره کلاسی خیر بلن نیویارکه بو موضوع آلنده ویرد اگه بزده پلان کلان سای بر اوزبیک و لراق قطنشش مونده بر یغنگه، مونده بر کنفرانسگه، مونده بر کرکزمگه بر حس بیرده که بز اوزبیکلر بخش از مانشو انجمن مز، مانشو تشکیلات مز و مانشو مردم مز بزده بلدن عیری مز مز یعنی من از سال دنده صحبت لرنگز گایتینز گویا افغانستان نامدن قندی در غرفه یوقی ده کپراغ افغانلر و افغانستان دکی ترکی خلق اوزبیکلر شو فرهنگ و انانلرنه نمایش بیرش چون. یعنی قندی بر تکلیف بلن هم چکتیز مک گویا کلجکتا بنا بو موضوع هم اعتبار گالنسا. مینه سوالم بلردن بیده که تل ارساسگه، علم ارساسگه، تکنولوژی ارساسگه، افغانستان ترکلرنه خلاب قوات لما بو بر ichkari masalaga daxolat qilish emas-ku. Turklarni Afg'onistonda scholarship berishi, ularga zaminiy ta'silni shu turkiy mamlakatlarga musoid qilish, bu bir yaxshi bir barnoma, yaxshi bir plan. Men buni istadim. Tak-tak diplomatlaridan ham istadim, raisi shu sozmondan ham istadimki bizlarga nima berilsin, scholarship berilsin, shu narsaga ko'proq tavajjuh bo'lsin. Va bu siyosiy ham emas, qaysi bir mushkili ham yo'q va daxolat ham bir kishvarni ichki masalalariga emas.